Assalomu alaykum, do'stlar, muxlislar, подписчик lar. Urganch shahridamiz. Aniqroqi, oldimizda korpus, korpusning oryan tarafi 19 маршрутка yo'li. O'ng tarafga ketsangizlar памятник, chap tarafga ketsangizlar Olimpiya stadion, Darital. Mana shunday bir obyekt sotiladi. Ikki qavatli. Qurilishi tugallamagan. Dokumentda shunday yozilib turibdi. Размер ina kelsak 8 8, o'rtoqlar. Qo'shniga e'tibor beringlar, do'stlar. 3-etajdan mansarda aytib beribdi. Общежитие o'xshaydi. Sizlar ham shunday desangizlar bo'ladi, do'stlar. Ha, ko'rdingizmi? Центр, markaz. Bir qator tanishtirib ko'rsatib o'tamiz. Ishlab chiqarish desangiz ham bo'ladi. Akvaplastiklar qo'yilgan, ko'rib turganingizdek. Bismillahirrohmanirrohim. Ichana kirdik. Dalon xoll bo'ladi. Uzundan kelsak, do'stlar, 7,5-8 ding bor. Eni 5 metr. Стяжка qilingan. Pishgan кирпич dan solingan, do'stlar, ko'rib turganingizdek. Bu yer bizada кухня bo'ladi. Развод ketib turibdi, do'stlar. Ko'rdingizmi? Yangi plita bilan bostirilgan. Так. Banimiz bizada санузел. Endi texnologiya ishlari bor ekan, do'stlar, ko'rdingizmi? Bu yer bizada zina. Время ham ketib qo'yibdilar. Ko'rib tursa, lekin taxlasa bo'ladi buni, chiroylatib. O'shashtirib. Временный bu zinamiz. Do'stlar, xudo xohlasa yuqori diktandik. Bu yer kichkinagina bir ikkinchi etajning холли. Bu yerda bir угол qo'yib bersangiz ham bo'ladi. Men, do'stlar, ko'rib tursa. Chap tomonda bizada спальный xona. Размер 4 4 deng bor. Yonboshi yana bitta bir xonamiz bor. Mini zal. Akvaplastik ishlab qo'yilgan, do'stlar. Bu yer kiliti qolib ketgan ekan, shuning uchun shuni ko'rsatamiz. Balkoni, do'stlar. Verandami, balkonmi? Ve bu yerdan bizada ikkinchi eshigimiz bor. Uzun ketgan. Endi, do'stlar. 8 8, 64 kvadrat metr. Pasti, yuqori 64. Yani shunday bir qurilish tugallamagan obyekt sotiladi o'rtada. Центр, markaz. Ориентир Jurabek salon. Do'stlar, narxına kelsak 500 million aytilmoqda. Sal ozgina kelishuv bor. Ekrandagi telefonni murojaat qilaverasizlar. 500 million, kelishuv bor deydi. Savollaringiz bo'lsa, bemalol kelishib savdolashib olaverasizlar, do'stlar. Центр, markazdan shunday qurilish tugallamagan. Xohla ishlab chiqarish, xohla yasha degan obyekt bu. Uchinchi etajdan yasab bersangizlar, полный yashab, ishlab chiqarish qilaverasizlar, do'stlar. Keyingi videolarda uchrashguncha xayr, sog' salomat bo'linglar. Пока.